Akalar, bu mashinamizni обзор ini toqqa chiqqanda olamiz. Hozir Chiroqchida Ixlos degan magazin ochilgan. Bu yerda оптом kafel va panellar bor. Ko'rib chiqamiz. Akalar, Ixlos magazinda цоколь uchun qora kafel, o'rtada Versace, mana g'isht chizilgan fasonlar ham topishingiz mumkin. Bundan tashqari tepada mana katta zamonaviy hollarga, restoranlar o'rtalariga ham mana bunaqa chiroyli bezakli kafellar ham ko'rishingiz mumkin. Akalar, oshxona uchun, hammomlar uchun kafellar оптом joyidamiz. Buning narxi 55 ming so'mdan boshlanadi. Bemalol tanlab ko'rib olasiz. Bundan tashqari har xil o'lchamlari bor. Hozir bu kafellarimiz 30 ga 80 o'lcham, bunisi 60 ga 120, narxi 115 ming so'mdan boshlanadi 60 ga 80. Bu narsani usta akalar juda ham yaxshi biladi. Granit toshlarga, bu ham Qashqadaryoda topilishi juda ham qiyin. Bu Ixlos magazinda turibdi ekan, o'zim ham ko'rib hayron qoldim. Granit toshlarga juda ham qo'l keladi. Akalar, bu yerda xonadonlar uchun komfort котёл larni ham ko'rishingiz mumkin. Bu 100 kvadratga, bu 200 kvadratga mo'ljallangan. Bundan tashqari buyurtma uchun katta va kichik hajmda ham buyurtma qilsangiz bo'ladi va hammomlar uchun ham mavjud. Akalar, buni ko'ryapsiz, chiroyli rasmlilari ham bor, декоративный qilib qo'yish mumkin. Bular Chiroqchida оптом narxda, Qashqadaryoda ham yo'q narxlar taklif beryapti. Masalan, marmar tosh fason, mana bunaqa скромный fasonlarimiz bor. 185 ming so'm. Bu narxni bemalol Qashqadaryodan so'rab ko'raverasiz. Hech qayerda bunaqa narx bermaydi. Buni 50 ga yaqin turi bor. Panelni оптом joyida turibmiz. Bunisi bambuk fason deyilar ekan. Buni ham 10 ga yaqin fasonlari bor. Bundan tashqari dekor taroq fasonlardan ham bir 30 ga yaqin turi bor ekan. Bemalol ko'rib olaverasiz. Laminat parketlarimiz 56 ming so'mdan оптом narxda boshlanyapti. Bitta uyga ham shu narxda bemalol kelib olishingiz mumkin. Hozir biz Ixlos magazinini склад idamiz. Bu yerda juda katta partiya kafel tushirilgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Usta akalar цоколь ga tayyor qilib, kesib tayyorlab qo'yibdi Ixlos magazinda, kelib bemalol olish mumkin. Akalar, manzil tushuntirib o'taman. Katta masjiddan kelaverishdi, Bog'ishamol restoranga shundoq tushishda burchakda joylashgan Ixlos magazin, оптом склад i ham xuddi shu yerda. Bemalol kelaverasiz. Chiroqchilik usta akalar bilsa kerak buni.